Nukusda yoshlar uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochgan Talaba Expo 2025 kasb ko'rgazmasi o'tkazildi. Maqsadi bitiruvchilarning bandligini ta'minlash, ularning kasbiy yo'nalishini aniqlash, g'oya va tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash hamda moliyalashtirishdan iborat. Avvallari oliy ta'lim muassasasida tahsil olib, qo'lga diplom olgan har bir talabani endi qayerda ishlayman degan savol o'ylantirardi. Bugun esa bu savolga javobni topish ancha osonlashdi. Chunki Nukus shahrida ilk bor o'tkazilgan Talaba Expo 2025 yoshlar uchun haqiqiy imkoniyatlar maydoniga aylandi. Nukus shahridagi 1-sonli sport maktabida bo'lib o'tayotgan Talaba Expo 2025 ko'rgazmasidamiz. Bu yerda 10 mingdan ortiq talaba yoshlar qatnashmoqda hamda shuni ham ta'kidlash joizki, 80 dan ortiq korxona va tashkilotlar o'zlarida mavjud bo'lgan 700 dan ortiq bo'sh ish o'rinlarini taklif qilishmoqda. Ko'rib turganingizdek, ish beruvchilar va talabalar o'rtasida bevosita suhbatlashish, amaliyot va stajirovkalarga yozilish jarayonlari qizg'in davom etmoqda. Biz bilamizki, bandlikni ta'minlash maqsadida ko'plab ish yarmarkalari o'tkazilib turiladi. Aynan Talaba Exponing talabalarning bandligini ta'minlashda, ularni qo'llab-quvvatlashda, startap g'oyalarini moliyalashtirishda ahamiyati nimada? Aynan Talaba Exponi boshqalardan ajralib turadigan jihati shuki, u yerda faqatgina ish beruvchilar emas, balkim talabani o'zi faqatgina o'zining sohasi emas, balkim sohasiga yondosh bo'lgan yoki o'zining tadbirkorlikka bo'lgan qiziqishlarini amaliyotga joriy qila olishi, uni realizatsiya qilishi, o'zi ish beruvchi bo'lish darajasigacha yetishi mumkin bo'ladi. Prezidentimiz har yig'ilishlarda o'zi yoshlar, ularning ta'lim olishi va ish bilan ta'minlanishiga katta urg'u berganlar. Yilni boshida oliy ta'lim tashkilotlarini bitiruvchilarini ish bilan ta'minlashda yordam beradigan qo'shimcha chora-tadbirlar belgilandi prezident qarori bilan va mana shu qarorga asosan Kelajakka qadam loyihasi amalga oshirilib kelyapti. Bu loyiha doirasida demak respublikamiz bo'ylab Kelajakka qadam Talaba Expo 2025 tadbirlari o'tkazildi. Respublika bo'ylab o'tkazilgan tadbirlarimizda 160 mingdan ortig'i qatnashgan bo'lsa, 17 mingdan ortig'i o'zi ish o'rniga ega bo'ldi va 1700 dan ortiqlari tadbirkorlikka yo'naltirilib, ular demak o'z faoliyatlarini boshlashi mumkin bo'lyapti. Kelajakka qadam markazining respublikadagi barcha hududlardagi oliy ta'lim tashkilotlarida 59 ta xizmat ko'rsatish bo'limlari tashkil etilgan. Bu esa har bir bitiruvchi talaba yosh uchun oliy o'quv dargohi hududidan chiqmagan holda o'z biznes g'oyasini tayyor loyihaga aylantirish va qulay moliyalashtirish imkonini yaratdi. Bugungi kunga qadar o'z biznes loyihalarini taqdim etgan 3,4 mingdan ortiq bitiruvchi yoshlar tadbirkorlikka yo'naltirilib, ularga dastur doirasida jami 148,8 milliard so'm imtiyozli kreditlar ajratildi. Joriy yilning 14 fevral kuni prezidentimiz yoshlar bilan muloqot chog'ida aynan ularni bandligiga ko'maklashish, ularni g'oyalarini ro'yobga chiqarish uchun umumiy hisobda 400 million AQSh dollari miqdorida moliyaviy resurs aynan prezidentimizning 60, 61, 62 qarorlari asosida ajratishini aytdilar. Aynan 61-sonli qarorga to'xtaladigan bo'lsak, bu Kelajakka qadam dasturini amalga oshirish uchun Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi, shuningdek O'z Milliy bankka bu vazifa topshirildi. Hozirgi kunda Kelajakka qadam markazlari aynan barcha hududlarda faoliyat yurityapti. Kelajakka qadam markazi va barcha oliy ta'lim tashkilotlari bilan hamkorlik kelishuvlariga erishilgan va bundan maqsad oliy ta'lim tashkiloti hududini tark etmasdan bitiruvchi talaba o'zini tadbirkorlik g'oyasini bevosita markazga boradi, bankka borib ovoragarchiligi bo'lmaydi. Buni ustida ularga ko'maklashiladi, turli treninglar tashkil qilish, ularni tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirishga ko'maklashiladi. Bundan tashqari Talaba Expo 2025 tadbirlari orqali barcha hududlarda sanoat, ishlab chiqarish, xizmat sohalari salohiyatini ifoda etuvchi ish beruvchilarni bo'sh vakansiyalari, bo'sh ish o'rinlari orqali mehnat yarmarkalarini tashkil qilish va bitiruvchilarimizni aynan o'z mutaxassisligi bo'yicha kafolatlangan ish o'rniga ega bo'lishiga ko'maklashish uchun to'g'ridan-to'g'ri muloqot maydonini yaratyapmiz. Mana bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi mazkur tadbirga mezbonlik qilyapti. Qoraqalpog'istonning 11 ta oliy ta'lim tashkilotida demak joriy yilda 13 mingdan ortiq bitiruvchi tamomlagan va bularni bugungi tadbir davomida demak aytishimiz kerak 80 ga yaqin ish beruvchi bilan 700 dan ortiq bo'sh ish o'rinlari bilan demak qatnashishi ularga o'z kasbini tanlash, o'z mutaxassisligi bo'yicha munosib ish o'rniga ega bo'lishiga imkon beradi. Bundan tashqari biz nafaqat yarmarka doirasida, balki bevosita chempion tadbirkorlarni jalb qilgan holatda treninglar tashkil qilamiz. Bundan maqsad yosh bitiruvchilarda tadbirkorlik ko'nikmalarini va muvaffaqiyatga erishgan tadbirkorlarning tajribalarini almashish ko'zda tutiladi. Bundan tashqari kasbiy amaliyot yo'nalishida aynan yetakchi ishlab chiqarish obyektlariga borib, ulardagi operatsion jarayonlar bilan tanishishni ham maqsad qilganmiz. O'ylaymizki, bugungi tadbir yoshlarimiz uchun manfaatli bo'ladi va Kelajakka qadam dasturi bu yo'nalishda demak faoliyatini davom ettiradi. Yoshlarimizni orzu istaklarini ro'yobga chiqarish bo'yicha yangi tizim tashkil qilish uchun mazkur yo'nalish doimo rivojlanib boradi. Prezidentimizning qarori bilan oliy ta'lim muassasalari bitiruvchilariga ish bilan joylashish uchun qo'shimcha shart-sharoitlar yaratilgan va 80 million AQSh dollari miqdoridagi kredit liniyalari ajratilgan. Hozirgi kunda Qoraqalpoq davlat universitetining 200 dan ortiq talabalari mana shu Milliy bank tomonidan yaratilgan Kelajakka qadam loyihasi orqasida 3,5 milliarddan ortiq kreditlarni olgan va o'zlarining biznes faoliyatini boshlashgan. Ko'rgazma davomida o'z yo'nalishi bo'yicha ish topgan, orzularga bir qadam yaqinlashgan yoshlar yuzida quvonchni ko'rish mumkin. Ajiniyaz san'atındağı Nukus Mamlaketlik Pedagogika institutining belsendi jas sifatida ayni usul ko'rgazmaga belsendi qatnashdim hamda har bir bo'sh o'rnina borgan vaqtimizda sol savbet jarayonida o'zining жұмыс o'rinlarini kengnen bizga ashib tushuntirib berdi. Hamda o'zimda bu yerga kelib жаңа bo'sh o'rni menen ta'minlandim. Albatta bunday imkoniyatdan biz yoshlar juda quvonchimiz. Barcha yoshlar atidan hurmatli yurtboshimizga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Men Samarqand Mamlaketlik veterinariya meditsinasi, sharvashlik ham biotexnologiyalar universiteti Nukus filialida 4-bosqich studenti, pitkeriwshi jas sifatida usta ko'rgazmada qatnashib o'tirman hamda bir necha korxonalar bilan suhbatlar o'tkazdim. Ulardan menga unagani Biogomsda eksport qiluv korxonasi ham ol yerga o'zimning ma'lumotlarimni berib, sol yerga жұмысқа qabul qilindim. Ko'rgazma nafaqat bitiruvchi yoshlar uchun, balki ish beruvchilar uchun ham ahamiyatli bo'ldi. Ular tadbir orqali malakali va tashabbuskor yosh mutaxassislarni o'z jamoasiga jalb etish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Biz Ellikqal'a tumanidan tashrif buyurdik. Bizlarda jins yechim, asosan kostyumlar, buyruqlar ishlab chiqariladi va eksport qilinadi. Bizlarda hozirda bo'sh o'rinlarimiz mavjud bo'lganligi uchun talabalarimiz bilan suhbatlar o'tkazib, bizlarda hozirda 50 ta bo'sh ish o'rinlarimiz mavjud. Shundan 30 tasiga talabalarimizni jalb qildik va ishga oldik. Yana 20 ta bo'sh ish o'rinlarimizni talabalarimiz bilan to'ldirishga harakat qilamiz. Mutaxassisligimiz oliy ma'lumotlidan tortib o'rta maxsusgacha mutaxassislarni talab etadi. Prezidentimizning ta'lim sohasida olib borayotgan o'zgarishlardan kelib chiqib, 2025-yil Xo'jayli rayonida Kingsman akademiyadagi jeke menshiklik maktab ochildi. Hozirda bu maktabimizda 150 dan ziyod o'quvchimiz bor hamda 27 pedagog kadrlarni жұмыс bilan ta'minlaganmiz. Hozirda bu Talaba Expo yarmarkasida qatnashib, bizlar 100 dan ziyod talabalarмен suhbat o'tkazib, soning 10-na jaqinin жұмысқа алуды rejelashtirmoqdamiz. Bizlarning Kingsman akademiya jeke maktabimiz teranglashtirilgan ingliz tili, matematika ham xitoy tillarini o'rgatilib boriladi. Sol sababli bugungi talabalarimizning aramizdan ingliz tili ustozlari, xitoy tili ustozlari va boshlang'ich ta'lim ustozlarini suhbat o'tkazdik. Solarning orasidan 10lag'ini bizlarga ma'qul kelib, жұмыс bilan ta'minlovni rejalashtiryapmiz. Ko'rgazmaning ikkinchi qismida talabalar mebel ishlab chiqarish korxonasida bo'lib, sex faoliyati bilan batafsil tanishdi. Shuningdek, Kelajakka qadam markazi tomonidan taqdimot, tadbirkorlar va talabalar o'rtasida yuzma-yuz muloqotlar bo'lib o'tdi. Tadbir yakunida istiqbolli biznes loyihalari g'oliblari imtiyozli kreditlarni qo'lga kiritdilar.